assalomu alaykum aziz obunachilar aziz yurtdoshlar va bizni musoffichilikdan turib kuzayotgan do'stlarimiz va bizni kanalimizda birinchi bor mana shu videoni ko'rayotgan do'stlarimiz agar kanalga obuna bo'lmayotgan bo'lsangiz albatta obuna bo'lib qo'yish подписаться tugmachasini bosib qo'yish va qo'ng'iroqchani ham bosib qo'yish esingizdan chiqmasin bu sizga bizni keyingi videolarimizni o'tkazib yormaslikda yordam beradi azizlar bugun gaplashib o'tadigan mavzuymiz bu qiziqarli mavzu ko'pincha erkaklarga va onalarga kerak bo'ladigan mavzu ya'ni qisib turadigan ichki kiyim o'g'il bolalarni bepushtlikka olib keladimi shu haqida gaplashib o'tamiz qani bo'lmasa boshladik azizlar bu haqida olimlar juda ham ko'p izlanishlarni olib borishgan ya'ni eng aniqrog'i ikki minginchi yildan ikki ming o'n yettinchi yilgacha massachus olimlari olti yuz ellik oltita o'g'il bolalardan ya'ni o'n sakkiz o'n olti yoshli erkak kishilardan o'g'il bolalardan tekshiruv statistik tekshiruvlarni olib borishgan ya'ni bunga ko'ra qisib turadigan ich kiyim va qismay turadigan ish kiyim analizlari topshirishgan ya'ni qisib e, turadigan qisib turadigan ish kiyimdagi erkaklarni analizlari va qismay turadigan ish kiyim erkaklarni analizlari topshirilgan kon analizi va spermogramma topshirilgan bunga ko'ra qisib turmaydigan ish kiyim kiyadigan erkaklarni spermogrammasi qisib turadigan ish kiyim kiyadigan erkaklarning spermogrammasidan o'n yetti yigirma besh foizgacha baland ko'rsatishni ko'rsatgan shundan kelib chiqadiki qisib turadigan ichki kiyimlar o'g'il bolalarni jinsiy organlariga salbiy ta'sir qiladi shuning uchun ham olimlar bu qisib turadigan ichk kiyimlarni kiymaslikni tavsiya etadi albatta bu nima bilan bog'liq deb aytishingiz mumkin buni ham mexanizm bor bizni organizm shunday joylashganki organizmimizda moyaklarimiz tanamizdan tashqarida joylashgan hozir buni sizlarga oddiy qilib tushuntirib o'taman mana bu moyaklarimiz moyaklarimiz tanadan tashqarida joylashgan bunga sabab organizmda o'ttiz oltiyu olti gradus bo'ladigan bo'lsa norma o'rtacha moyaklarda shundan uch to'rt gradus past bo'lishi kerak shunda erkaklarni spermagrammasi ya'ni sperma suyukligi yaxshi rivojlanadi va yaxshi ko'payadi agarda bu organizm ichida bo'ladigan bo'lsa spermagramma ya'ni spermamiz yaxshi bo'lmaydi yaxshi rivojlanmaydi yaxshi o'smaydi agarda tasavvur qiling siz qisib turadigan kiyim kiysangiz moyaklaringiz ichida bu issiqlik ko'payib ketadi ya'ni qizish holati kuzatiladi bu свobodniй turmaydi moyaklar qisib turgandan keyin ichidagi gradus ham baland bo'ladi va spermaning yaxshi rivojlanishiga yaxshi bo'linib ko'payishiga to'sqinlik qiladi shuning uchun ham bu qisib turadigan ich kiyimlar o'g'il bolalarga salbiy ta'sir qilib kerak bo'lsa bepushtlikkacha olib kelishi mumkin deb aytib o'tishgan bundan kelib chiqadiki qisib turadigan ich kiyimlar qismay turadigan ich kiyimlarga qaraganda salbiy ta'sir qiladi shuning uchun azizlar qisib turadigan ich kiyimlarni kiyishdan qoching iloji bo'lsa qismay turadigan свободный turadigan ish kiyimlarni kiyishingizni tavsiya etamiz endi bu mavzuga tegishli yana bitta ikkita bonus ma'lumotlarni sizlarga berib o'taman bizni ya'ni erkaklarni moyaklariga nimalar yoqadi ya'ni fiziologik anatomik tarafdan birinchi navbatda bu yurish keyingisi yugurish uchinchisi esa albatta o'tirib turish bu holatlar organizm uchun ya'ni bizni moyalarimiz uchun juda ham foydali hisoblanadi bunga sabab mana shu kichik tos a'zolarida kon aylanish qonning yaxshi aylanishiga ge, olib keladi mana shular yurish yugurish va o'tirib turish shunda bizdagi sperma suyuqligimiz spermatozoidlarimiz yaxshi bo'linib ko'payishiga yordam beradi va har qanday boshqa bir kasalliklarni oldini olishda yordam beradi hozir e, juda ham ko'pchilik o'g'il bolalarda varaka uchrayapti albatta buni oldini olish uchun ko'p tik turmaslik kerak va og'ir narsa ko'tarmaslik kerak va o'troq hayot tarzi ham bunga ta'sir qilishi mumkin shuning uchun albatta aytib o'tganlarimni qilsangiz siz har qanday kasalliklardan profilaktika qilgan bo'lasiz bundan tashqari yana kegl mashqi bor bu ham juda ham foydali mashq hisoblanadi bu shu kichik tosh a'zolaridagi qon aylanishini juda ham yaxshilaydi azizlar hozir aytib o'tgan mashqlarimni hatti harakatlarni albatta qilib yursangiz o'zingizga foyda hisoblanadi bugungi ma'lumotlarimiz sizlarga foydali bo'ldi degan umiddaman bizlarni kuzatishda davom eting albatta mana shu kanalga obuna bo'lish esingizdan chiqmasin ha aytgancha komentariyani ham to'ldirib tashlaysiz degan umiddaman ha yana bitta iltimos azizlar mana shu videoni soat nechida ko'rgan bo'lsangiz kommentariyaga yozib qoldiring albatta kutib qolaman xayr salomat bo'ling sog'ligingizga e'tiborli bo'ling sizlar bilan doktor sabirov bo'ldi